Gül bilen suhbat. Ko'rindi bu kecha gulda munojot. Zabon hol bilan kechdi muloqot. Dedim, ey gul, nechun chehrang qizildir? Dedi, ey qul, yuz izhori ko'ngildir. Dedim, neden acab nazik badansan? Dedi, dil nazik ersa neylesin tan? Dedim, cisminde yok g'unchangdagi boy. Dedi, xulqing og'izdan ko'rsatar boy. Dedim, barging yashil erkan go'zaldir. Dedi, orzu umidlardan masaldir. Dedim, solg'in ko'ringaysan xazonda. Dedi, bu yerga yotmoqdan nishonda. Dedim, hosillaringni ne qilarsan? Dedi, suv ichgan o'rnimga to'karman. Dedim, uzmish gulingni qaysidir yosh. Dedi, to lab ochildi ketdi bu bosh. Dedim, bormi sening bir bog'boning? Dedi, jisming turarmi yo'qsa joning? Dedim, bulbul senga oshiq ekan ko'p. Dedi, bog'bondir ishq ahliga mahbub. Dedim, har yaprog'ing san'at nishoni. Dedi, har bir bog'bon dostoni. Dedim, nega boqarsan ko'kka doim? Dedi, dil talpinar aytib ilohim. Dedim, qancha quyoshdan bahravartan? Dedi, har qancha unga yuzlanarman. Dedim, yoningda bu ajriqqa ne bor? Dedi, tushsa nazarlar aylagay kor. Dedim, nega go'zallik ramzi sensan? Dedi, doim tabassum sunnat erkan. Dedim, sen qo'lma qo'l xalq ichra doim. Dedi, sen ham tikonsiz bo'l muloyim. Dedim, el yuzingga maftun bo'larlar. Dedi, badbo'y bo'lsam tashlab ketarlar. Dedim, essa shabboda tebranarsan. Dedi, gar tebran olmassan sinarsan. Dedim, ari asal olg'ay gulingdan. Dedi, yaxshi yomon bori tilingdan. Dedim, husninga oshiqlar sanoqsiz. Dedi, o'tkinchi husn ishqqa yaroqsiz. Dedim, qumg'oq nega gul g'uncha ochmas? Dedi, bebahra suv birlan ko'karmas. Dedim, mevang yo'g'u sen ser xaridor. Dedi, xushchaqchaqlikda yaxshilik bor. Dedim, jismingni yulganni netarsan? Dedi, ilgin o'pib atrim separman. Dedim, nedir hayoting qildi barbod? Dedi, barvaqt ochilmoq bo'ldi hayhot. Dedim, qaydansan u so'ng qayga qaytmoq? Dedi, tufroqdan u tufroqqa qaytmoq. Dedim, bu o'rtada sha'ninga ne bor? Dedi, gullik vazifam qilmoq izhor. Dedim, umring va lekin uncha ermas. Dedi, bir gul bo'lishga etmoq bas. Dedim, endi qachon senni ko'rishmoq? Dedi, senni ko'rishmoq o'rni uchmoq. Dedim, menga nasihat ayla bir dam. Dedi, tufrog'ingni yod et ojiz odam. Dedim, menga vasiyat qil qadirdon. Dedi, qullik vazifang hazrat inson. Husayinjon qori Abdulmajid.
E'tiboringiz uchun rahmat.